Buxoro shahridagi istirohat bog'ida joylashgan sun'iy ko'l ancha yillardan beri aholiga xizmat qiladi. Bu maskan atrofida dam olishga mo'ljallangan tamaddixonalar mavjud bo'lib, qayiqlarda suzish uchun qulay sharoitlar bor edi. Ammo so'nggi paytlarda bu joydan qo'lansa hid anqib, atroflari qarovsiz qolmoqda. Hozirda esa ko'l suvi sun'iy ravishda quritilmoqda. Xo'sh, bunga sabab nima? Issiq kunlar yaqinlashar ekan, aholi endi qayerda hordiq chiqaradi? Ushbu ko'l qayta o'z holiga qaytadimi? Muxbirimiz Muhiba Allayeva manzilda bo'lib vaziyatni o'rgandi. Hozir shu haqda. So'nggi vaqtlarda Buxoro viloyatida tez-tez qum bo'ronlari kuzatilayotganligi hech birimizga sir emas. Ushbu iqlimiy o'zgarishlarga esa asosiy sabab qilib ko'rsatadigan omillarimiz afsuski ko'p. Buxoroning keskin kontinental iqlimida quruq havoning kuzatilishi ham mana shu holatlarga bir qism sabab bo'ladi. Bundan tashqari bizni mana atrofimiz Buxoro viloyati geografik joylashuv nuqtai nazaridan cho'l hududiga yaqin. Man 3'ten 2 kısmı umumiy maydonning çöllikden iborat va çöllanishga juda moyil hudud bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari suv bilan bog'liq muammolarimiz ham anchagina. Aytish kerak, Buxoroda azaldan mana shunday katta va kichik hovuzlar soni 83 ta bo'lgan va ular havoni namlantirishda juda katta ahamiyat kasb etgan. Bugungi kunda esa ularning aksariyati ko'mib yuborilgan va saqlanib qolganlari ham mana shunday qurib qolgan holatda. Shamol ko'tarilishi bilan sodir bo'ladigan qum bo'ronlarining oldini olishda esa suvli muhit juda zarur. Öz vaqtida Buxoroda mavjud bo'lgan bu hovuz turli chang to'zonlarini Buxoro ustiga yopirilib kelgan paytda ma'lum qismini o'zida singdirishga xizmat qilgan. Lekin afsuslar bo'lsinki, suv bilan to'lganlari faqat 2 dona saqlanib qolgan bu mashhur labi hovuz va arxni ro'parasida joylashgan mashhur bola hovuz hisoblanadi xolos. Bu esa 20-asrning 30-yillarida bunyod bo'lgan somoniylar istirohat bog'idagi yagona sun'iy ko'l hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu yerning juda ko'plab qismlari hozirgi paytda qurib qolgan va kam qismi suv bilan qoplangan. Ayni damda bu yerda mana bunday qayiqlarda uchish va suzish imkoniyati mavjud emas. Ana shu hovuz suv ko'rgan bo'lsa, sasib ketgan. Bizlar cho'milardik bu yerga kelib. Her yili tozalardik bu hovuzni. Qish paytiga kelganda Yaqob bo'lar berdiga, hakki o'ynardi yoshlikka. Havoda qani? Birinchidan Buxoroni chang nimasidan saqlab qoladi bu. Ikkinchidan tarixiy obidalarimizga zarar yetadi. Nimagaki vaqtida tarixiy obidalarimiz bu ana bu qala tomonni orqa tomondan zakashlar o'tgan. Vaqtiga o'sha yerni zaxt nimalarni tortib bo'lgan. Hozir agar bu ko'lni ham yopib tashlasalar, tarixiy obidalar o'zidan o'zi o'sha sho'rliklarni bütün tarihi obidalar yok olup getişi ihtimali bor. Bir farzandlar ne bir alabine oyunu olup da ne bir alabine olup kelemen olmadı korkan bunda en aladı. Bir bağır dili uçladı ana kemege çıkadı ana para koçala bor. Xo'sh, ushbu sun'iy ko'lning keyingi taqdiri nima bo'ladi? Biz savolimizga quyidagicha javob oldik. Shu ko'ldan cho'milishni tashkil qilish maqsadida nurcha aytadigan bo'lsak, plyajni zona tashkil qilmoqchimiz. Ko'limizga Shohrut kanalidan suv kelib tushadi va bu tomondan o'tgan ikkinchi irmog'idan esa ko'ldagi ortiqcha suvlar chiqib ketadi quyi zonaga. Ko'lda sirkulyatsiya bo'lib suv aylanib turishining hisobiga suvni eskirishi yoki achishi, ko'yna bo'lishi oldini olinadi. Hozir kunda ushbu loyiha konsepsiyasi ishlab chiqildi madaniy meros bilan viloyat boshqarmasi bilan kelishildi, sababki bu yerda aytib o'tganlarda o'sha qal'a devori madaniy meros obyekti hisoblanadi. Uni himoya mintaqasi belgilandi, tashlandi. Bu yerda o'zi hozirgi kunda bog' tashkil etilgan. O'sha bog'dan to ko'lni qirg'og'igacha bo'lgan masofa mana shu loyihada ko'rsatilgan singari qayta quriladi va rekonstruksiya qilinadi.